Go'sht maydalagich, soat mexanizmi, hatto inson yuragi, bularning barchasini nima birlashtirib turadi? Bugun siz bilan 1000 yillar oldin kashf etilgan, ammo hozirgacha texnologiyalar markazida turgan sirli Arximed spirali haqida gaplashamiz. Arximed spirali matematika va muhandislik olamining eng go'zal va foydali kashfiyotlardan biri. U nafaqat geometrik shakl, balki qadimgi dunyoning yuksak intellektual salohiyatining ifodasidir. Yaratilish tarixi quyidagicha. Arximed spirali miloddan avvalgi 3-asrda yashagan buyuk Yunon olimi Arximed nomi bilan atalgan. Qizig'i shundaki, bu egri chiziqni birinchi bo'lib uning do'sti va ustozi Kanon o'rgangan bo'lishi mumkin. Biroq Arximed uning matematik xossalarini batafsil bayon qilgan va isbotlagan. Chunki Arximed o'zining spirallar haqida nomli mashhur asarida do'sti va ustozi Kanon Samoskiyni alohida tilga oladi. Arximedning o'zi uni birinchi bo'lib do'sti astronom Kanon Samoskiy topganini va o'rganganini ta'kidlagan. Lekin Arximed sonlar hukmdori ilmiy ommabop filmining talqiniga ko'ra, olim qayiqda Sirakuzaga qaytayotganda suv to'foni boshlanib, qayiqqa suv to'lishni boshlaydi. Ya'ni qayiq shikast ko'radi. Uni bo'shatish jarayonida unga shunday fikr keladi. Ya'ni mexanizm juda oddiy. Turban ichiga vinch chizig'ini o'rnatib, uni harakatga keltirsa, natijada suv yuqoriga ko'tariladi. Va olim o'zining spirallar haqida nomli asarida ushbu shaklni batafsil ta'riflab bergan va hayotga tatbiq etgan. Matematik mohiyati. Arximed spirali shunday chiziqki, undan nuqta to'g'ri chiziq bo'ylab o'zgarmas tezlik bilan harakatlanadi. Va shu bilan birga bu to'g'ri chiziqning o'zi ham markaz atrofida o'zgarmas burchak tezligi bilan aylanadi. Vidal plastinkalardagi yo'lakchalar aynan Arximed spirali shaklida bo'ladi. Bu ignaning bir xil tezlikda harakatlanishini ta'minlaydi. Bu shunchaki nazariya bo'lib qolmay, insoniyat rivojiga katta hissa qo'shgan. Arximed spiralining jamiyatdagi va amaliyotdagi o'rni qanday? Arximed spirali asosida yaratilgan eng mashhur qurilma Arximed vinti. Bu qurilma qadimda suvning pastdan yuqoriga ko'tarilishi uchun ishlatilgan. Masalan, Nil daryosidan tallarga sug'orish. Prujinalar, soat mexanizmlarida va turli asboblardagi yassi prujinlar shu shaklda yasaladi. Chunki bu energiyani bir tekis taqsimlanishiga yordam beradi. Nasoslar, suyuqlik va gazlarni haydaydigan spiralsimon nasoslar. Arximed spirali geometriyasiga asoslangan. Bugungi kunda bu prinsip asosida zamonaviy shineklar, go'sht maydalagichlar, burg'alash dastgohlari ishlaydi. Bu spiralning hayotimizda keng tarqalganining yana bir isboti jarrohlik yo'li bilan insonlarga sun'iy yurak qo'yishda aynan shu asos ishlaydigan moslamalardan foydalaniladi. Va arxitektura va dizaynda qadimgi Yunoniston kolonnalarining tepa qismidagi bezaklar va zamonaviy arxitekturadagi aylanma zinopalar ko'p hollarda ushbu matematik modeliga tayanadi. U 1000 yillar oldin kashf etilgan bo'lsa-da, hozirgacha biz foydalanadigan texnologiyalarning yuragida yashab kelmoqda. Endi falsafa ilmiy ahamiyat nimada? Arximed spirali insoniyatga dinamik geometriyani tushunishga yordam beradi. Ungacha geometriya asosan harakatsiz shakllar, aylana, uchburchak, to'rtburchak va hokazo bilan shug'ullangan bo'lsa, Arximed harakat va vaqt tushunchasini geometriyaga olib kirdi. Xulosa qilib aytganimizda, Arximed spirali bu tabiat, matematika va texnikaning uyg'unligidir. U chizmachiligida u quyidagicha chiziladi. Markaz belgilanadi va 0 nuqtasi belgilanib, chizg'ichlar yordamida x, y o'qlari, ya'ni gorizontal hamda vertikal o'qlarni chizamiz. 0 markaz orqali ixtiyoriy radiusda aylana chizamiz.
Bu aylanani bir necha teng bo'laklarga bo'lamiz. 6 ga, 8 ga, 12 ga, 16 ga. Bizning ixtiyorimizda biz buni 12 ga bo'lamiz. Va mana bu shu aylanani teng bo'lgan chiziqlarimizni shu aylanani 1, 2, 3 va hokazo raqamlar bilan 12 gacha belgilab chiqamiz. Xuddi shunday qilib aylananing markazidan, ya'ni mana bu 0 nuqtadan radius qismini, ya'ni markazdan radiusgacha masofani aylana nechiga bo'lishidan qat'iy nazar, aylana nechiga bo'lgan bo'lsangiz, xuddi shunday teng bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Bo'lishning ko'p usullari bor. O'rgatishning hojati yo'q sizga. Buni siz yaxshi bilasiz va bularni ham xuddi shunday qilib 1 2 3 4 qilib belgilab olamiz. Mana endi sirkulni 0 markazga qo'yib, x o'qida kesilgan teng bo'laklarga birinchisiga qo'yib turib yoy chizamiz. Faqat shu yerda chiziq turlariga ahamiyat berib qo'ying. Yo boshqa rangda, yo chiziq turlarini o'zingiz bilasiz, yo ingichkalashtirib olamiz. Bir nuqtasini olib, mana shu aylanani bo'lgan chiziqdagi 1 bilan kechgungacha nima qilamiz? Davom ettiramiz. Xuddi shunday qilib 2 nuqtani ham, 3 nuqtani ham, 4 nuqtani ham va mana 5 nuqtani ham bu yerda yana bir narsaga e'tibor berasiz. Mana 5-chi chizig'imizda ko'rsatib o'tyapmiz. Mana shu mos nuqtalarni, bos nuqtalarda albatta belgilab ketish kerak. Rimskiy 5 qo'yish mumkin yoki 5 shtrix qilib hammasini nima qilishimiz kerak? Belgilab ketishimiz kerak topilgan 12 ta nuqtani. Bizning shogirdimiz bittasini belgilagani, chunki bu ancha tajribasi bor. Shuning uchun adashib ketmaydi. Siz esa adashib qolishingiz mumkin. Shuning uchun belgilab ketganingiz ma'qul. Birlamchi o'rganish paytida. Mana yana bir bor 11-nuqtani ko'rsatyapmiz. Shu 11-nuqta borib, o'sha 11-chiziq bilan kesishadi va uni 11 shtrix yo rimskiy 11 qilasiz. Va topilgan nuqtalarni lekala yordamida yoki egiluvchi chizg'ich yordamida ravon chiziq bilan tutashtirib chiqamiz. Mana bu go'zal va chiroyli Arximed spiralimiz bo'ladi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.